Xo'sh, akalar, ko'rib turibsizlar, идеальный кровать imiz bor, holatlari yengil holat turibdi, matraslarini ko'ryapsizlar. Вообще zo'r narsa, ортопедический bo'ladi, вообще baquvvat bo'ladi. Ulgurib qolinglar, размер larini aytib o'taman. Xo'p, bo'yiga 220, eniga 185 bo'ladi, идеальный holat turibdi. Buni ikkita тумбочка si bor, тумбочка si вообще такой zo'r narsa, ko'ryapsizlar, ikkita тумбочка ni ikki yoniga qo'yib qo'ysanglar. Xohlasanglar, mana bunaqa komodimiz bor, buni отдельно qo'yamiz, xohlasanglar, отдельно olinglar, xohlasanglar, bitta qilib olinglar. Состояние si chikki chikki bomba, uyga qo'ysanglar, shundoq uyni ko'rkini ochib beradi. Bundoq kelasizlarda, o'zlaring oynaga qarab, pardoz andozida qilib, bemalol ketsanglar bo'ladi. Zo'r narsa, ulgurib qolinglar. Кровать imiz ham вообще такой zo'r narsa. Mana ustlarini ko'rib turibsizlar. Matraslarni ustlari вообще zo'r, ортопедический bo'ladi. Yonida mana anaqasidan bilsanglar bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, обзор i zo'r bo'ladi. Mana shunaqa кровать, трюмо, тумбочка qidirib o'tganligi videoni maksimal jo'natib qo'yinglar. Любой точка har doim sizlar uchun tayyor.